Bolla shot keldi, koreylikcha nech pul bo'pti? Ha? Nima? Shuncha mi? 840 ming so'm. Qani xaraylikcha nimalar yeb tashladik o'zi? Shashlik 15 ming so'm. Namuncha qimmat. 30 ta shashlik yubordikmi? Siz meni kim zakas qildi? Meni pulim kamroq edi, qo'shvorasizlarmi? İşte. Sen o'zi har doim shunaqa deysan. Ko'proq pul olsang bo'lmaydimi? Meni ham pulim kamroq edi. Absoluga 15% ekan. Absoluga 15%. Karoche, mazgini xotirmalaringda 94 mingdan chiqarlaring. Oxirida qolgan hammasini to'laydi. Qachon? To'xta, to'xta, qanaqasiga oxirida qolgan hammasini to'laydi. Abzada shunaqa udum bor, kim oxirida qolsa hammasini to'laydi. Karoche, omon bo'l. Davay.